Salam dostlar. Yenge mene Volta kır maşinasını alıp geçti. Mene rejim açayım sıfat egen tomanı işleme yaptı. Motor küyken bunge motor keyin salınıp koyamız. Hazır. Mana yechib olish uchun mana past qismini hammasini yechib olamiz. Motorni razborka qilishni ham ko'rsataman hozir. Do'stlar, mana tepasini ham yechib olamiz, tepa qismini ham mana shurflarni. Keyin mana bu joydadan bo'ladi shurup. Tepasini yechib olamiz mana. Centrifuga deb ataladi bu. Mana centrifugasi. Mana salnik. Salnik eskirib qolibdi, buni boshqa qo'yamiz. Mana eskisi. Mana yangisi. Yangisini mana bunday qo'yamiz. Joyiga qo'ydik. Keyin mana tormozi, tormoz diski mana bunday qilib turadi. Mana bu mana bu yerga qotadigan bolt motorga qotadi. Mana tepadagi qotadigan bolti esa sentrifugaga qotadi. Ichida plastmassa bo'ladi, mana plastmassasi qolib ketgan. Hozir buni diskiga qisib olamiz. Mana plastmassasini oldim. Mana o'zining mestasi bo'ladi. Mana nasadga kirib turadigan joy. Bir qo'lda ishlash noqulay bo'lyapti. Mana joyiga qo'ydik. Bunday qilib qo'yamiz. Sal-sal uramiz. Yo'q, hozir qo'ymaymiz buni. Mana 3ta samarizi bo'ladi, shuni qotiramiz joyiga.
kısmı bu tomonga qarab turishi kerak. Keyin mana bu tormozi. Tormoz diski. Bu ham shu tomonga qarash kerak mana. Mana joy-joyiga qo'ydim. Mana buni qo'ygandan keyin mana boltini qotirasiz. Bo'ldi. Bu ustidagi bolta esa sentrifugani ushlab turadi. Mana massa qistirasiz, mana 3 tana boltini qotirasiz. Bo'ldi. Keyin mana sanlik mana uni plastmassasi ushlab turadi salnikni. Uni olishimiz uchun mana bunda krokodil kluch kerak bo'ladi. Mana bunday qilib ushlab ichkariga qayirib chiqasiz ana shunday qilib. Ana shunday qilib qayirib chiqasiz. Bo'lmasa olinmaydi bu. Ming urungan bilan foydasi yo'q, olinmaydi. Mana. Ana do'stlar, yana shunday qilib ichkariga qayirib chiqasiz. Otyorka mana bu joyiga otyorkani tiqasizda olasiz. Germetik surtib, yana joy-joyiga qo'yasiz. Remontni bitgandan keyin ko'rsataman. Bir qo'lda ishlash juda ham noqulay to'g'risi. Video juda ham cho'zilib ketadi. Zerikib ketasizlar. Ana shunday. Joy-joyiga qo'yib ishlatib ko'rsataman. Mana do'stlar, remont xoyasiga yetdi. Yangi salnik, yangi motor. Qo'ydim. Mana suv soldik. Endi ishlatib ko'ramiz.
pompasının içine sım tıkılıp olgan eken. Şunga işlemeye turgandi. Açıp bunu ham satıp aldım. Ana remont nihoyasiga yetti dostlar. E'tiboringiz uchun rahmat.